Mana ko'rishinglar mumkin, ko'pchilik чисто katta zo'ridan bormi deb ko'pchilik obunachilarimiz, klientlarimiz so'radi. Ko'rishinglar mumkin holatlari, mana eni o'zi 2 metr 180 holatda, bo'ylari ekilgan holatda ham 180, 190, 2 metr turadi. Ko'rishinglar mumkin, stollari ham judayam qani zo'r bo'lgan tis achalarimiz. Shunaqa gulzorga bitta, ikkita tiz qo'yilsa, uyga yoki landshaftni joylarga ajoyib manzara beradi. Ko'rishinglar mumkin. Holatlari judayam ideal bo'lgan holatda. Quva gullardan kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Quva tumani, Quva gullari. 20 dona shundan olib kelganmiz. Narxlari lekin sal qimmatroq. Buni narxlariga keladigan bo'lsak, narxlar 8,5 million so'mdan. Qimmat tislardan. Majnuntolga o'xshab pastga osilib o'sadi, ajoyib необычный narsa bo'lib o'sadi. Bu ham chiroyli, ko'rishlar mumkin. Shunga shunaqa zo'r tis, majnuntolga o'xshab o'sadigan tislardan kerak bo'lsa, bizga murojaat qilishlari mumkin. Yetkazib berish, ekib berish, доставка xizmatlari bor.